Assalamu alaikum dostlar, sizler bilen Telefon Dovuz kanalı. Bugün biz sizler bilen qanday qilib koreys kebabini sketchet qilishni eng oson yo'lini o'rganib o'tamiz. Buning uchun siz hech qanaqa programmani sketchet qilishingiz yoki VPN ishlatishingiz kerak bo'lmaydi. Ha, aytgancha biz hozir YouTube'da 9000 ta bo'ldik. Agar 10000 ta bo'lsak, biz Tdm'da 100 yil lobby qilamiz. Ya'ni Erangel yoki Livik o'ynamasdan Tdm o'ynab 100 yil yutib olasiz. 100 yil lobbyda qatnashish uchun bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sizlarga yana bitta yangilikni aytib o'tay. Hozirda bizning klanga nabod bo'lyapti. Klanga qo'shilish uchun esa mana shu ID raqamga klanga deb druzya tashlaysiz. Klanga qo'shilish uchun nikingizni almashtirishingiz kerak emas. Shunchaki klanga qo'shilsangiz ham bo'ladi. Demak, biz videoga qaytadigan bo'lsak, buning uchun Telegramdan telefonda past chiziqcha UZB deb qidirishingiz kerak bo'ladi. Men bu kanal suykasini video opsiyasida hamda kommentariyasida ham qoldiraman. Mana shu kanal bizning haqiqiy Telegram kanalimiz. Men bu kanalga Korea Book deb ssilka qoldirganman. Siz bu ssilkani topolmasangiz, tepadagi lupa tugmasini ustiga bosib, Korea Book deb qidirishingiz kerak bo'ladi. Mana endi mana shu qoldirgan ssilkamni ustiga bosib, Play Market'dan Korea PUBG'ni sketchet qilib olishingiz mumkin. YouTube'da Korea PUBG'ni sketchet qilish haqida birinchi videoni qidirib ko'rdim. U videolarda Korea PUBG'ni sketchet qilish uchun bitta programmani sketchet qilish kerak, hamda VPN'ni ham sketchet qilish kerak deb tushuntirilgan. O'sha videolarni kommentariyalarini o'qib chiqsam, odamlar Korea PUBG'ni sketchet qilishga unchalik tushunishmagan. Men sizlarga Korea PUBG'ni sketchet qilishni eng oson yo'lini o'rgatib o'tdim. Agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.